blogerga shunchaki ajoyib jang, blogerga o'xshamaydi mana bu jangchi. Ajoyib jang o'tkazdi. Birinchi raund faqat o'z pozitsiyalarini saqlab qola olmadi. Mana shu raqibni yiqitdi. Biroz tajriba bo'lganida mana shu pozitsiyalarni saqlab qolgan bo'lardi. Bu yerda ikkitalik zarba va qiyin holatga tushirib qo'ydi. Hozir Zuhriddin Meliyev boshlar to'qnashuvi menimcha bu yerda yuz berdi, ammo referi payqamay qoldi. Menimcha time out e'lon qilinmadi, chunki mana bu obrohentga e'tibor bering, shunchaki super zarba. Raqibni hattoki yiqitishga olib bordi mana bu zarba. Endi pozitsiyani saqlab qolsa, mana shu raundni ham o'z foydasiga o'zdirishi mumkin. Bu yerda aktiv kurash hozir Hamidulladan qoyil. Zuhriddinni har qanday vaziyatda yuzidan kulgu arimas ekan. Qiyin vaziyatda ham, og'ir vaziyatda ham, yengil vaziyatda ham. Bu yerda esa passiv himoya orqali jang yakunlanishi mumkin. Ehtiyot bo'lish kerak. Yo'q, bu katta xatoga yo'l qo'ydi. Oyoqlar o'rnatilgan mana bu vaziyatdan chiqish qiyin edi. To'g'risi hatto